Roblox izler bilan bugungi videoda, do'stlar, Amirchik va obunachilar, biz sizlarga zo'r o'yin topib qo'yamiz, do'stlar. Bu o'yin juda ham qiziqarli bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'ramiz, do'stlar. Bu videoda brainrotchalarni olib chiqamiz. Mana bu tepalikdan, bolalar, juda ham qiziqarli o'yin bu. Mana bu ko'ringlar, o'ynayapmiz, bolalar, o'yin qo'shiq o'ynashiga qaranglar. Voy voy, Amir o'ynashiga qaranglar. Voy voy. Qarang, yo'q, qaychi, bolalar, mana bu yerda mana zonam. Mana bu zonamga men tepadan brainrotcha olib kelib, maksimum pulni kuchaytirib boyib ketishimiz kerak, bolalar. Bugun Amirchikning comebacki yomon bo'ladi. Comeback juda ham zo'r qilaman, bolalar. Mana bu yerda badminton bor ekan, badminton deyapman. Sakragich. Bu yerdan sakrab kuchimizni, tezligimizni kuchaytirsak bo'ladigan, do'stlar. Hozir menga 11 dan beryapti. Buni hozir maksimum kuchaytiramiz, pullarni yig'ib. Hozir buni tezligimizni kuchaytirib, tepalikdan birov olib kelamiz, bolalar. Amirchik уже tepalikka chiqyaptimi? Ana, ketdik, do'stlar, biz ham chiqamiz tepalikka. O'ynashga. Michael Jackson. U men tepaga sakran ekan. Bu yerdan tepaga chiqamiz, bolalar. Tepaga chiqish kerak, eng qimmat brainrotchalarni olamiz. Bu yerga endi chiqadi. Chiqdim, chiqdim. Uchgalik bor ekan. Uchgalik? Oldim. Uchgalik oldingmi? Bittada, ey. Hozir to'xtab tur. Men ham chiqyapman. Ina uchgalik. Yonimda spam bo'ldi hozir. Uni olmaymiz hozircha. Bo'lma. Undan tepasiga qanday chiqamiz? Undan tepasiga. Uyda eng qimmat spam bo'ldi. Tushdim hozir. Va chiqamiz hozir, do'stlar, chiqamiz. Mana bu yerga ham chiqdim uchgalikka. Endi bu yerga chiqamiz. Qancha? Shu 6 kaligi bor ekan bu yerda, do'stlar. Undan ham tepasiga chiqamiz. Yarimka bu. Shu 6 ka bo'lmaydi bu. Undan ham tepasiga chiqa olamizmi, do'stlar? Nima deysizlar? Qani, chiqishga harakat qilamiz. Chiqa olmadim. Shu 3 6 kalik ham bo'ladi bizga, bolalar. Nimaga olmayapman? Man oldim. Bittada tushib beraymi pastga? O'lib ketamanmi, Amirchik? O'lmayman, tushdim mana. Hozir buni zonaga boramiz, bolalar. Zonada maksimum kuchaytiramiz buni levelni. Hozir zonaga boraylikchi. Nima to'xta qildim? Ha, hozir mana. O'ynashga qarang, o'ynashga. I i i i Amirchik, kunduzi bo'ldimi? Qo'shiq ham tugab qoldimi, Amirchik? Eventmi keyin? Ha? Evet dedi. Event edi, event tugab qoldi, do'stlar. Hali ham olganim buni levelni kuchaytirsa bo'ladi ekan, do'stlar. Menda уже 20 k pul bor, buni levelni maksimum kuchaytiramiz. Sekundiga 5 kdan beryapti, do'stlar. 5 1 kdan hozir pullarni yig'ib, speedimizni, jumpimizni kuchaytirib tepaga chiqamiz. Eng tepa nima bor ekan bu yerda? Bor ekan, hop. Hozir bu yerdan sakraylikchi. Kuchaytirib. Nima qanday qoldi? Tagiga kirib ketdimi? Qaytadan, mana. Sakrab bo'lmayapti-ku. Tagiga kirib qoldim. Mana bu yerda turaylikchi, qani, qani. Ha, mana sakrayapti. Levelim уже 13 bo'ldi, bolalar. Level ham bor ekan, bitta rebirth qilsak ham bo'ladi ekan, do'stlar. 15 levelda rebirth qilamiz hozir. Videomizni kuchaytiraylikchi. Amirchik, leveling qancha? Rebirth qildingmi? Hozir men rebirth qilaman, qarab tur, 15 level bo'ldim. Tez tez sakrash kerak, bolalar. Bu yerdan hozir speedimizni maksimum kuchaytiramiz pullarni yig'ib. Shungacha birotchamiz pullarni yig'ib turadi, bolalar. Amirchikni comebacki yomon bo'ladi Amirchikka, do'stlar. O'tgangi videoda yutqazgandim Amirchikka. Mana 15 level bo'lib oldik. Mana rebirth ham qildik. Bolalar, вообще 11 tadan beryapti menga hozir. Buni bossam 2 barobar qilib beradi ekan. 33 dan beryapti. Mana buni sariqcha dumaloqchani bossam, bolalar, уже levelim 8 bo'ldi rebirthdan keyin, bolalar. Hozir pullarni yig'ib va jumpimizni maksimum kuchaytiramiz, bolalar. Qancha pul yig'ibdi bu? 1 million pulim bor уже, Amirchik. Hozir jumpimizni kuchaytirib tepaga chiqamiz. Sakrab uchun qanday olibsan, Amirchik? Qancha beryapti? 120 milliard. A, 120 milliard. Katta sotib olasan buni? Mana topdim. Bu yerdan rebirth qilsa 6,5 millionligi bor ekan. 19 Robuxga oldingmi? Pulga sotib olmas ekan-ku buni axir. Kerakni ham kuchaytirish kerak, bolalar, kerakka hali erta ekan. Ikkalagan olib kelyapti obunachisiz. Bu nima qiladi? Money foizini ko'paytirib beraman pulimizni. Nima bu? Ha, money foiz pulimizni ikkasi qilib beradi o'xshaydi. Bir o'tamiz. Bu yerda magazin bor ekan. Bu yerda o'zimizga nima sotib olamiz? Ha, mana bu sariq brilliantchaga sotib olamiz ekan, do'stlar. Hozir bu yerda sakraylikchi, levelimizni kuchaytiraylik. Tepaga chiqamiz hozir. Menga bir o'tcham 6,5 million pul yig'ib berishi kerak, bolalar. Amirchikdan ham qimmatidan olaman hozir, qarab turingchi. Pullarni yig'aylik, pullarni birovchalarimiz yig'ib yotdi. Biz esa speedimizni maksimum kuchaytiramiz. И obunachi nima kelyapti bu yerda? Уже levelim ham 12 bo'ldi, do'stlar. Birovchamiz qancha pul yig'ibdi ekan? 6 million pul kerak bizga, do'stlar. 6 millionligini olamiz. Oldingmi? Qanday olasan hali, yo yonimda yuribsan-ku? Oh, keldi, keldi, magazinga keldi. Bolalar olyapti. Ha, oldi. Qancha beryapti? Birga. Yo'q, qaraychi, bolalar, to'xtang, biz ham hozir pullarni yig'aylikchi. Amirchik juda ham comeback qilmoqchi bugungi videoda deyman. Baribir Siroj boy senga comebackni yomonni qiladi, videoni oxirida ko'ramiz, do'stlar. Pullarni yig'aylikchi. 3 million pul va buni levelni kuchaytiramiz, bolalar, bir pasda yig'ib tashlaydi 6 million. Sekundiga 12 ka, 15 kadan beryapti, bolalar. Buni hozir 6 million pulni bittada yig'ib tashlaydi. Ungacha biza tepaga chiqib bir olib kelamiz. Ketdik, bolalar. И men sakra olmayman-ku. И ana hali kutarishimiz kerak ekan, bolalar, mana buni. Bitta ko'proq sakrashimiz kerak, bolalar. И nima yo'q qoldi? Ha, mana. Burada yana легендарный chiqdi. Легендарный ga chiqdingmi? Bolalar, tepalikka qaranglar, eng tepada ko'rinmayapti quyoshmi? Vau, osmonga chiqamiz-ku, bolalar. Легендарный yani. Hozir men ham bitta sakraylikchi. 40 bo'ldi meni ikki jumpim. Hozir 50 qilib chiqamiz tepaga, bolalar. Hozir sakragachimizdan ham ko'proqini olishimiz kerak. Menga 6,5 million pul kerak, do'stlar. Atigi 6,5 million. Hozir zonaga borib kelaylik. 80 ka bor. 180 ka bor. Hozir to'xta, to'xta, to'xta. Hozir kallani ishlatish kerak, bolalar. Bu yerda 13 ga olamiz buni pulni. 3,5 million pul bor. Va, yetmayapti-ku. Menga 6,5 million shart emas, bo'ldi, arzonroq ham olaveraman. Hozir sotib olamiz, bolalar. 6,5 millionligi kerak emas menga. Bittada olaman uni hozir. Bir olib kelib, bolalar, menga qanchaligini olamiz? 1.6 millionligi ham bor ekan, mana shu ham bo'ladi bizga, bolalar. Sekundiga 400 tadan beradi ekan, bolalar. Qani sakrak. 400 tadan beryapti. Vau. Qancha bossam 800 tadan beryapti. Ha, hozir tushib ketasan, qarab tur. Geldim. 180 ka oldim. To'g'ri tepadan sakradingmi? Ina. Hech nima bo'lmadimi? Ina qara. Ko'rdim. Tepadan sakradingmi? Ha, bo'ldi. Ha. Hozir speedimizni 100 qilaylik, bolalar. Men ham chiqaman hozir shu yerga. 80 bo'ldi, levelim уже 35 bo'ldi. Rebirth qilamiz. Nima deysizlar, bolalar? Rebirth qilmay turaylik hozir. Birorcha kameradan olib kelib, keyin zonaga kelgan paytda rebirth qilamiz, bolalar. Уже menda 80 bo'ldi, bolalar, jumpim. Buni hozir 100 qilamiz va tepaga chiqamiz. Emitchik, nima? Keringni sotib olmasmisan? Uy? Bitta qayerga sakrading? Tushib ketdi. Hop, men ham chiqaman. To'xtab tur. Уже 90 bo'ldi. 90, mana shu yerda chiqaveramiz, bolalar. Qani sakrab ko'raylik chiqqancha. И nimaga sakramayapti? Oy oy oy, gördingmi? И sakramayapti. Mana sakradi. Wow. Gördingmi, легендарный uchdi. To'xta, boryapman. Легендарный ga chiqamiz hozir, bolalar. Mana bu yerda birlar. Mana bu yerga ham chiqdik. Bu yerga ham chiqamiz. Mana bu yerga ham chiqib oldik. Qani qayerda endi chiqadigan yana? Mana bu yerga ham chiqamiz. И bolalar, qayerga keldim men? Oy oy oy, man chiqar. Nima olib tushding? Bir degan легендарный. Oy oy oy. Men epikka, bolalar, epikka keldik. Epik. Ha, aldaysan, Sardor. Ega. И epik zonada ham o'tyapman, bolalar. И ketmayapti jumpim, bolalar. Qanday chiqaman bu yerga? Chiqdim, bolalar, bu yerga ham. Qancha beradi sekundiga? Qancha beradi? Ko'rinmayapti-ku. Hozir bundan keyingisi ham harakat qilamiz chiqishga, bolalar. Qani qayerda u? Mana. Yo'q-ku bu yerda. Epik zonadan ham o'tib oldim. Ko'rinmayapti. Keyingisiga o'tamiz, bolalar. И ozgina qoldi, ozgina qolyapti, bolalar. Bu yerda 10 kaliklari bor ekan. 10 ta? Undan tepasida undan ham ko'p. Ozgina, bolalar, ozgina yetmayapti. 10 kaligini ham olaveramiz, bolalar. 10 ka man kuchga oldim. Men bu qancha? И yo'qolib qoldi. Oldim. Zonaga, zonaga, bolalar. Chu tushdim mana. Endi chiqqadasan. Mana zonada mana bu berayotganimiz qancha qilib tashlabdi? 6,5 millionligini olamiz hozir. Mana zonaga ham qo'yib oldik. 47 kadan beryapti sekundiga. 54 ka deymi? Nima u boshimda turgan nima? Epik deb yozyapti. Ko'rinmayapti buni ham. Qancha beryapti bu sekundiga? Buni mayli, levelni ko'taraylikchi, ko'rinib qolar. Pullarni yig'ib, bolalar, buni levelni ko'taramiz. Maksimum 4 million pulim bor hozir. 20 million edi. Oy oy oy, bittasi yanchida epikka keldim. Epikka? Bu puli ko'rinmayapti. 76 k dan beryapti u kishiga. Nega shunday voy легендарный olgandim. Ey obunachilar, nima kelyapti bu? Nima sovg'a подарка mi? Amirchi yig'laydi unda. Ana yig'layapti уже bolalar, kerak emas. Men hozir 6,5 million pul yig'ib sakragich olaman. Event boshlandi. Event bolalar, event. Hozir jumpimizni kuchaytirib tepaga chiqishimiz kerak. Tez bolalar. Vaqtimiz yo'q, juda ham kam vaqtimiz. Pullarni yig'aylik, 6 million pul kerak menga bolalar hozir. Hozir 6 million pul yig'incha mana bu yerda sakrab turamiz bolalar, jumpimizni kuchaytirib. Hozir bittada yig'amiz pullarni. Yo bola, levelim 31 bo'lib ketdi, mana speedim 72, jumpim. Hozir bu yerdan pullarni yig'amiz. Uy, unda 15 million pul bor. Hozir bu yerdan sakrakchimizni qimmatidan olamiz bolalar. Jumpimiz juda ham tez ko'tariladi. Hozir bitta sakraganimda borku, qayerga boraman? Sekretga boraman hozir bittada. Mana bu yerdan hozir 6 millionligi qani bu yerda? I chiqmayapti-ku bu. 900 sekundga beradigan. Vau, report qilish kerak-ku. Reportim 40-levelda. Vau, nima oldi bu? Nimaga olmayapman? Hozir bolalar, levelimiz bittada уже 33 bo'ldi. Hozir olmoqchi bo'lib ko'ramiz bolalar. Amitchik, nimaga ochilmayapti meniki? Boshqa. Repost qildim men 2 marta. 3 marta qildimmi? Hozir 40-levelda bitta repost qilaychi. Hozir do'stlar, bu yerdan olmoqchi bo'lib ko'ramiz. Ololmayapman. Nimaga chiqmayapti mana shu bolalar? 29 Robuxga olsa bo'ladi deyapti. Pul chiqmayapti. Stok deydi. Repost qilish kerak bolalar. Hozir sakrayinchi. Amirchik nima sotib olmoqchi bu yerdan? Qimmatidan olma, qimmatidan olma, meni jahlim chiqadi hozir. Nima olding? Qanchaligi? 15 millionligi? Milliard. 15 milliardligimi? Vau, nima qilyapsan sen? To'xtat tur hozir. Mana report qildik bolalar. Endi olib ko'raylikchi. Endi olib ko'ramiz bolalar. Endi chiqadimi? Chiqmayapti-ku bu. Nimaga chiqmayapti menda bolalar? Report qildim men. Va, kerak emas menga endi. Mana shunda sakrayveraman endi. Endi nimaga sakramayapti bu endi? Mana. Yo'q do'stlar, turing, bu yerda bir nima olish kerakmi deyman bolalar. Bu yerda nima olish kerak? Bu yerdan bir nimani foiz ko'taradi ekan bu. Mana barcha pul ketdi bolalar. Endi chiqadimi bu yerda oladigan sakragichimiz bolalar? Chiqmayapti bu yerdan. Report qilishimiz kerak o'xshaydi bolalar. Hozir bittada levelimni kuchaytiraylikchi bolalar. Sakrab levellarimizni kuchaytiramiz. Shungacha birovchalarimiz pul yig'ib turadi do'stlar. Yo'q bola, mani levelim уже 44 bo'ldi. Jumpim esa 100 dan o'tib ketdi. Bolalar, hozir pullarni yig'amiz. 70 million pulim bor. Wow, hozir bu yerdan eng qimmatini sotib olaman bolalar. Pulim yetgancha qarab turinglar hozir. Amirchik, nima qilyapsan? Hozir to'xtab turing, Amirchik, man comeback qilaman. Hozir tepadan eng qimmatini olib kelaman, jumpimni kuchaytirib. Mana 32 millionligi bor ekan. Shuni olamiz ham. Mana do'stlar, qo'yildi, qo'yildi. Mana sakrab ko'raylik. 1,5 kodan beryapti. Mana buni 2x ga beradi ekanman bo'lsak, 5,5 kodan beryapti. Wow. 25 kere beradi. Menga ham beryapti-ku. Уже levelim 47 bo'ldi do'stlar. Jumpim 111 bo'ldi. Chiqa olamanmi? Amirchik, nima deysan? 111 jumpim bilan. Bilaman. Seniki qancha edi? 131 mi? Hozir to'xtab, meni ham 130 qilib tepaga chiqib ko'raman do'stlar. Qimmatidan olib kelaylik. Amirchik, eng qimmating 1 millionmi seniki? Ha, hozir men 1 milliondan qimmatini olib kelaman va kelib levelni maksimum kuchaytiraman. Comeback qilaman hozir, to'xtab turinglarchi. 120 bo'ldi уже meni jumpim do'stlar, 120 bo'ldi. 130 qilib tepaga chiqamiz hozir. Mana shu tepaga chiqish kerak do'stlar. Вообще oxiriga borib ko'ramizmi, nima deysizlar? Videoga yetmayapti, yetmaydi da unga oxirigacha ko'ringcha, voh. 1 soat bo'lib ketadi уже. 125 bo'ldi. Chiqa olamanmi, Amirchik, nima deysan? Hozir bitta sakraylik, nima bo'ladi? Levelim 53 bo'ldi. Reverse qilsam ham bo'ladi 55-levelda reversim bor. Hozir tepaga chiqaylikchi. Birovcha olib kelamiz, undan keyin reverse qilamiz. 126, 127 bo'ldi mana jumpim. 120 30 da tamiz 120. Bo'ldi do'stlar, tepaga chiqib ko'ramiz. Qani ketdik. Qani tepaga, tepaga. Sakrab ko'raylikchi qancha. I, nimaga sakramayapti? Bu yerda 1 millionliklar bor. Hozir chiqaman. I, sakramayapti bu. Nimaga? Sakra, sakra. Voy, 1 millionliklar bor. To'xta, sakramayapti meniki. Boskin bos. Qani, qani bosdim. Mana. Voy! Bitta event. I, kalam tegib ketdi. Hozir chiqamiz bolalar, chiqamiz. Mana epikka keldik do'stlar. Bundan ham tepasiga. I, boshim tegdi. Hozir bittada chiqamiz, bolalar. Mana Epicdan ham o'tib olyapmiz, do'stlar. Keyingiga, keyingi qaysi? Mana Epicga ham o'tyapmiz. Mana oz qoldi, oz qoldi. Qanchaligi bor bu yerda? 2,5 k. Bundan ham tepasiga chiqish kerak. Bolalar, chiqdim bu yerda ham. Shu yerda ikkala qolib turibdi. Epicdan keyingisi ham chiqdim. Nefiga borman. Hozir mana bu yerga chiqaylik. Nima? Легендарный daman men bor. Nifik? Tushdim. Va, shu Epicga tushib qoldim. Bo'lmayapti. Nimaga chiqib bo'lmayapti? Tushib ketdim. Amirchi, qanday chiqyapsan? 2 millionlik bor. 2 million. Qaysi zo'ra? Ha, ko'rsa. Boryapman men. Oy, jinnikkina chiqdi. Ancha kerak. Men легендарный daman hozir. Nefikdaman. Nifikdami? Nefikdan rash qilma. Boryapman, Amirchik. Mana легендарный dan o'tyapman. Oz qoldi. Ona. Testa chiqamiz, bolalar. Mana chiqyapman, o'rgandim, bolalar. Qani endi qayerda? Mening yonimda hali 36 kaligi bor. Amirchik, mana oz qoldi, chiqyapman, yoningdaman. 120 kaligi bor-ku bu yerda. Sen yoningdaman. Ben zo'rdan geldim bu yere. Qanday chiqasan u yerga? Ona tushib ketdim. Shuncha. Vau, shuncha pastga qulaydim-ku, Amirchik, nimaga tushyapman? Yo'q. Va, chiqib bo'lmayapti. Hozir chiqamiz, do'stlar, hozir. Yo, do'stlar, mana bu легендарный 3 millionligi spam bo'ldi. Diamond. Amirchik, qara. Voy, Oldim. Mana shu yerda spam bo'ldi hozir, do'stlar. Buni tez zonaga olib boramiz. Qani, ketdik. Voy. Voy, tepaligiga qaranglar bu yerni. Voy, qaramadim. Hozir sen ko'rmading, Amirchik. Voy. Легендарный da spam bo'ldi. 2 3 million axir. Buni hozir zonaga qo'ysam, levelni kuchaytirsam, va, вообще comebackni yomoni bo'ladi hozir, bolalar. Bu легендарный da chiqayotgan vaqtda ildimda paydo bo'ldi-da. Voy, блядь. 3 millionlik ko'rmay o'tib ketgan shuni. Obunachi nima deyapti obunachi? Shu 3 millionligi buni hozir maksimum kuchaytiramiz, bola, levelni. Qanchadan beryapti? 5,5 milliondan beryapti. Вообще, voy bilan pullarni yig'amiz va levellarni maksimum kuchaytiramiz, bolalar. Nima deyapti obunachi, nima deydi? Okey, bering tashadi-ku. Nima deyapti bu? 310 milyon. Nima? Meniki 7,5 milliondan beryapti, do'stlar. Hozir bunga 500 million pulim bor. Hozir bu yerdan sotib olamiz, do'stlar. Sen bilan sevishding. Hozir to'xtab turib sotib olaychi. Senga bilan Nima? Jo'q farq bor-ku. Men bunga qara, menga qara. Nima telefoncha? Bunga qarasan. Hozir bu yerdan sotib olaychi. 1500 million pulim bor, 162 millionligini olamiz. Amirchik olganni oldim men ham, bolalar, mana bunga qaranglar. Nima? Bunga qarasan. Nima hozir? Amirchik 1 millionligini olib, kuchayadi deyapti-da. U leveli kuchaygan bilan menikiday bo'lolmaydi, to'g'rimi? Mana bu yerda hozir maksimum kuchaytiramiz. 140 bo'ldi, bolalar. Repers ham qilsak bo'ladi. Repers ham qildik, do'stlar. Qani hozir zonaga borib pullarni yig'ib, levelni maksimum kuchaytiramiz va videoda kim g'alaba qozondi hozir bilib olasizlar, do'stlar. Comeback qilgan bo'lishim kerak. Hozir buni zonasini ham ko'ramiz. Men zonamni ko'raychi. Pullarni yig'amiz. Hozir buni maksimum levelni kuchaytiramiz. Bu pullar 12 milliondan beryapti sekundiga. Yo'q. Vau, MH senikichi? 1 milliard. 1 milliard. Aldaysan, Sardor dedi. Hasrat. Hozir mana pullarni yig'ib, levellarni maksimum kuchaytiramiz, bolalar. Menga 1.9 milliard kerak, menda 4 milliard pul bor, bolalar. Obunachi jo'q par qapti. Nima cho'q par? 210 million qapti. 210 million. Vau. Qani? 236 million. Vau. Do'stlar, ha. Mana, yana Ha, bu MH bu yerga kel. nima? Yo do'stlar, shu joyda videoni tugatamiz. Albatta Siroj boy comeback qildi. Albatta bu videoni ikkinchi qismini chiqishiga xohlasangizlar kommentariyaga yozib qoldiringlar, do'stlar. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Go!